Короче, video boshlanishdan oldin layk bosib qo'yinglar. Man yana sizlar bilan Habib Killer ovoz berdi. Layk bosib obuna bo'linglar. Xullas, olovli shar yerga kelyapti. Xohlaganinglarni qilinglar, jalablar. Man uchta joydan birini tanlayman. Bu guruh to'g'rimi? Nima yomon bo'lishi mumkin? Qani kirib ko'raman. Ha, nima не то bo'lishi mumkin? Просто bomba. Ovoz berdi Habib Killer. Oy, Grox bizni ruhini itaryapti. Qarab tur, sani ham itaradi. Ha, короче, пошёл нахуй. Yo, nima bo'lyapti bu yerda? Grox hukmdor. Ha, bo'pti. Qani bu yoq, mayli, bu yoqqa o'tirib ko'raychi. Xullas, hammamiz Groxni qutlaymiz va Groxni hurmatini qilamiz hammamiz. Groxga shon sharaf bo'lsin. Nima, kim bu долбоёб ga hukmlik qilardi? Nima? Voy, nimaga bunday qarab qolding? O'zingni zo'rman deb o'ylaysanmi? Давай, og'ziga beringlar. Voy, kechiringlar. Yo'q, бля, bu qanaqa xunuk haykal bo'ldi? San hozir mani o'g'limni haykalini yomonladingmi? Yo'q. O'zingni shunchalik zo'rman deb bilasanmi? Ko'tingni qisib yur, короче. Ha, menga katta muammolar kerak emas, o'sha adasinglarni ko'tinglarga tiqinglar. O, bu yer просто bomba bo'lyapti. Voy, menga biroz pul berolmaysan, uchta xotinim, bolam. Voy, boq aka, menga pul ber. Bu nima? Maktab, har doim bir joyda o'qish xohlardim. O, sen kechikding. Короче, darsdan keyin qolasan. O, bugun tez ishlaymiz. Ota, agar ishlamasanglar, ko'tinglarga tiqamiz. Unda bo'lmasam tarqatishni boshladim. Hammanglar o'tiringlar. O, mana senga omad. Senga esa иди нахуй. Иди нахуй, tushunmadim. Ha, mayli, farqi yo'q. Nima, Grox hukmdormi? Пошёл нахуй. O, nima, 420, mayli, menga похуй. 500, man qayerdan bilaman? Og'zingni yopib ishla. Пошёл нахуй. Bu nima? Zumraddindan 100 ta bo'lsa nechta beradi? 0 albatta. Voy, bu oson savol edi. Mana ushlang. San testda o'tolmading, endi jazolasan. Qanaqa jazo? Voy jalab. Voy, bu hukmdordan xasra bo'lsa kerak. Mayli, menga похуй. O, yaqinda soliq mavsumi, man esa bir chaqayim yo'q, yaqin ishlab topishimga, bilasanmi, menga похуй. Oy, ko'tingni qil. Bu yerdan ketolmaysan. O, bu san kimsan? Man bu yerni boshlig'i Groxman. Ha, man ketmoqchiman. Yo'q, endi san menga ishlaysan. Nima, senga житель manmi? Рычаг ni bos. Voy, jalab, nega житель bo'lib qoldim? Ha, sen endi житель san. Короче, menga ishlaysan. Ma, ushla, qo'l qo'y. O'qib chiqsam bo'ladimi? Yo'q, albatta. Yaxshi. Endi menga ishlaysan. Ketmoqchi bo'lsang, sani ko'tingga tiqib o'ldiramiz. O, senga shom yemomadsiz. Voy, jinosa, endi житель man. Voy, pullarni qayerdan oladilar? Yer ortimdan. Hozir ko'rsataman. Xullas, bu yoqqa kelib turib, soqqani soqqasiga olasiz. Бля! Voy, nima? Bu shaxtami? Yaxshi, man ham ishlab ko'r. Qani, man ham kiraychi. Voy, jalab, buncha pulni umrimda ham ko'rmaganman. Qani ishlab ko'ramiz. Voy. Bir ikkita pullarni yig'amiz. Nima, olmosdan boshlayman. Qani ketdim. Так. O, man ko'p pulda ishlab topdim. Shu yetsa kerak unga. Ё-моё, bu yerda ko'pchilik qilyapti. Qani tekshirib kelay, nima qilishyapti kerak. Ё-моё, bu pistolet qayerdan keldi? To'xtang. U nima, tilamchilarni bechora qilyaptimi? Man ham shunday qilib ko'raman. Hoy, tezroq menga hamma pulingni ber, bo'lmasa кирка bilan ko'tingga tiqaman. Voy, nima qilayotganingni o'zing bilyapsanmi? Nima, bu qonunga zid, короче. Sen qo'l qo'ydingmi? Бля, u hali o'qishga ham bermadi. Xullas, qonunga zid. Endi hamma narsani berasan. Qani bo'l. Mana ol. Qolgan ular o'g'rilarchi, ularga tupurganman. Ha, aytgach кирка ni ham ber. Yes, ура, ебанутый. Man ularni deb nima bo'lganimni bilmadim. Voy, to'xtanglarchi, bu uymi? Ha, buni o'mashga sekin o'miraman. Voy jala. Sekin ko'rib qolmasligidan oldin tezroq, tezroq. Yaxshi, eshikni yopaman, ketaman. Shundoqqina ketaman. Kun o'tdi, tun o'tdi. Xullas, soliq mavsumi birozginasini tejash uchun o'zim bilan yashirib olaman. Elementimga tiqib qo'yaman. Tejash uchun albatta, ertaga ham to'lash. Qani, endi soqqani olamiz. Soliqlarni kutyapman. Yo'q, o'ldirmasa bo'ldimi? Yo'q, uni o'ldirdi. Jin ursin. O, man talabga kelyapti. Qani, sochim yaxshimi? Hamma joyim, xullas, mayli, sochim yo'q. Yetguncha mayli, bu. O, salom, Grox, askarlar, qaraysizlar. Mana siz uchun qarang, qancha pul topdim. O, to'xtachi, bu hammasi emas. Kelchi, uyingni ko'ramiz. Agar uyingda bir narsa topsak, pulmi yoki nima, seni o'ldiramiz. Nima sizdan yashirayotganman? O, yaxshi, aytgancha elementaringda hech narsa yo'q. Yo'q, albatta. Unda men ketdim. Короче, пошел нахуй, tushundingmi? Долбоёб lar. O, man tunagan uyga ketishyapti ular. Qani, ko'raylikchi. O, Grox, qoyil maqom, qoyil qolasiz. Man qancha pul topdim, qarang. O, yo'q, ishonmaysiz. Mani tunashdi. Ha, menga hurmatsizlik qil. Yo'q, to'xtang, Grox. Men tunashibdi deyapman. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, jin ursin, uni rostdan ham o'ldirishdi. Manida bo'ldi-yu, menga похуй endi. Pulim yo'q edi-da. Oh, yaxshi. Mana bu yerda shaxtada ishlashim menga mumkin. Qani, bo'laqor, mana man nima deyishga ham hayronman. Shakarsan, shakar. Xolos, shunisi yetadi senga. Menga похуй. Oboni surishtirmaymiz. O, san bu yerda nima qilasan? Man, короче, кирка sotaman. Bo'la. Rostdan. Voy, bular qimmat-ku, bilasanmi? Menga похуй. Qara, orqangda otangmiz sut bilan turibdi. Nima? Qani, rostdanmi? Короче, пошел нахуй. Man ketdim shaxtaga. Ha, bu voy jala, bu hamma narsaga qodir ekan. Qani, yurib ishlaylikchi. Bu yerda sindirib tashlayman. Ha. O, san rostdan ham bunga pul yig'dingmi? Ha, nima edi? Bunga ancha pul ketgan bo'lsa kerak. Ha, albatta. U injinersin. Mana nima deyishga ham hayronman. Ushlang. O, rahmat senga. Deb, qani, bo'la qol, bo'lsangchi, давай derim. O, man nima qilmoqchiman aytaymi? Man senga, o, rahmat, rostdanmi? Ushla, oilangni boq. Yo'q, qani olaychi man bularni. San bo'lsan, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Бля, qamaldimmi? Короче, o'zingdagi narsani ber. Man ushlab ola qol. Короче, kechki 15 sutka qildim. Пошел нахуй, man ketdim, короче. Voy, бля, shunchalik тупой odamni endi umrimda ko'rib turishim. Короче, man ketdim. Mana sizga sovliqlar. Ayni vaqtda topib kelding. To'ppa-to'g'risan. O, to'xta, nima qilyapti u? Man dam olaman deganimda, hoy, qayoqqa? U kim nimaga qilyapti? Voy, nima qilyapsan? Короче, пошел нахуй. Ey, to'xta, nima qilding? Pullarimni qaytar, pullarimni o'g'irlama, o'laman-ku. Bilasanmi, manga похуй. Ya, ortimdan yurishni bas qil. Ko'tingni qis, mani pullarimni qaytarsang, qisib turaman. Yaxshi bo'pti. Hatto mani elementarimda hech nima yo'q. Manga похуй. Nima qilaman man sani element? Iltimos, elementarimda bo'lsagina, okey. Bo'la, manda esa bor, nima bor? Voy, jala, bedruk xatto oling. Voy, jala, ay, to'xta, 2 soatdan beri urishyapman, iltimos. Voy, voy, to'xtanglar, nimalar bo'lyapti? Nega bu bechorani pulini olmoqchi? Yo'q, u mani pulimni o'g'irladi. Bilasanmi, menga вообще похуй. Nima? Похуй. Tushundingmi? Yo'q, to'xtang, иди нахуй. Voy. Oh, man u bilan hozir долбоёб cha bilan shug'ullanaman. Nima? U nega Groxni ko'tiga kirib ketdi? Qani, tekshirib ko'ray. Voy. Nima? U shu yerda yashaydimi? Qoyil maqom. Voy, nima bu? Tualetmi? Voy. To'xtanglar, pastda suv bor. Tushgim kelmayapti-yu, mayli. Tualet bo'lmasin-da ishqilib. Jala. Voy, jalod, nimalar bular? Yo'q-ma-yo'q, muncha boy-ku bu. Qani, borib surishtirib ko'ramiz. Voy, бля. Hoy, бля, muncha pulni qayerdan olgansiz? To'xta, mani qanday topding? Shu Groxni ko'tiga kirib ketganingni ko'rdim va san, бля, пиздец boysan-ku, to'g'rimi? Ha, man juda ham boyman. Bularni uchun qanday topding? Bularni man juda ham ko'p sadaqa so'radim. Sanga hali erta. Voy, to'xta, sanga agar puling yo'qligini bilsa, Grox, sanga necha pul to'lab? Atigina bir стак zumrud. Aytgancha, san rang degan narsani bilsang, agar san har doim soliqni yaxshi summada to'lasang, san rankingni oshira olasan. Yana qanaqa rank? Mana misol uchun, san osonligicha birinchi bo'lib ishlaysan, shaxtada ishlaydigan oddiy yoqishga bo'ladi va oddiy shaxtada ishlaydigan ishchisan hozir san. Keyin esa instruktoring bilan birga. Narsa qurib, ya'ni otishma soliqlarni olasan. Mana u sani va san hoy, qani eshikni och, menga soliq to'la. Ha, mana oling. Yes, man endi soliq yig'uvchiman. Ha. Xullas, soliq yig'chi. Ha, aytgach, ular o'zlarini askar deb atashadigan soliq yig'maydi, lekin ular askar. Ho, qoyil, ularga katta summa to'lashsa kerak. O, yo'q. Menga biroz pul berib turolmaysanmi? Nima uchun? Grox hozir уже soliq mavsumini boshladi. Iltimos, ozgina ber. Mayli, mana bundan ol. Voy, jalab, rahmat, qadrlayman sani narsangni. Man ketdim, bo'pti, suvga tush.